بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Azizler, kadırdallar, hürmetli akeler, ukeler, opasingiller. Sizlerge not coin doğrusu da urganıp turup, o hakkıdaki bugünkü ulama, İslam ulamalarını, iktisadi saha boyunca mutahassıs bugün ulamalarını, fatvalarını aytibir mahçıydım. Mendeki malumatlarga kure, Uzbekistan Müslümanları dini idarası fatva hay'ati tomonidan ham bu masalaga munosabat bildirilarkan yaqin kunlarda inshaalloh e'lon qilinadi, ochib o'qiysizlar. Men sizlarga bir fatva aytishdan, shaxsiy bir fuqaro sifatida bu halol bu harom deyishdan ko'ra sizlarga ma'lumotlarni o'qib beraman. Va fatvoni dini idora, musulmonlar idorasi fatva hay'ati beradi. O'sha hay'atga ko'ra keyin biz amal qilib amalimizni davom etamiz. Odatda coinlar, coin o'zi o'sha raqamli pullar, umlatul mushaffaha deyiladi, masalan arab tilida coin, kriptovalyutalar. Kripto degani demak raqamli, aniq qo'l bilan ushlab bo'lmaydi, havoda turadigan pullar to'g'risida bugungi kunda ko'p bahslar, mulohazalar bo'lyapti. Eng mashhuri Bitcoin. Bitcoin to'g'risida men avval ko'p suhbat qilganman. Bitcoin 1988-yilda The Economist gazetasini birinchi betida e'lon qilingan. 1988-yil. Hali u paytda internet yo'q. Hali u paytda bunga o'xshagan narsalar yo'q, lekin shuni rejasini amalga oshirish uchun oldindan e'lon berishgan. Bitcoinni kelajak puli, dollarlar, tillalar, boshqa qog'oz pullarni hammasini yoqib yuboradi deb burgutni rasmi bilan oyog'ini tagida dollarlar yonayotganini rasmini qo'ygan. 2008-da amalga kiritildi. 2018-yilda ommalashtirildi. Va butun dunyoda buni g'alvasi, g'avg'osi bo'lib yotibdi. Hozirgi kunda kim nima desa gapirib yotibdi, og'ziga kelganini izohlarda, boshqa joylarda, lekin ilmiy asosda nima deyiladi, Bitcoin nima o'zi, coinlar ma'qulmi, shar'iy istilohga ko'ra coinlarni pul deb e'tiborga olsak bo'ladimi, bularga sarmoya tiksak, shular orqali pulimizni aylantirsak bo'ladimi degan savollar ko'p. Avvallari ulamolarimizni bir qancha bunga munosabatlarini keltirib berganmiz. Bugun yana yangisi chiqdi. Yangisini otini qarang. Notcoin. Notcoin bu Bitcoin qilib yurgan ishdagi ma'lum bir qiyinchiliklarni olib tashlab, o'rtada boshqa bir etap bilan yana u ham coinlarga odamlarni chaqirish. O'zi notcoin degani pul emas degani. Laysat bi umlatin degani. Yoki laysat umlatan degani pul emas, not coin. Pul emas bu degani. Xo'p, Bitcoinda siz elektr energiya sarflardingiz, kompyuterlarni sotib olardingiz, uni qazib olardingiz, pul aylantirardingiz, ya'ni pul sarflardingiz. Bunda pul sarflamayapsiz. Bunda nima qilyapsiz? Telegram kanali orqali, buni Telegramni tashkil qiluvchilar o'ylab chiqdi bu narsani. Telegram kanalni ya'ni telefoningizga ko'chirib olasiz. Bizda bor, O'zbekistonda ham asosan Telegram, boshqa mamlakat hozir Saudiya WhatsApp ishlatadi, Turkiya WhatsApp ishlatardi, hozir hamma Telegramga o'tyapti. 30 million, 40 million, 60 milliongacha chiqib ketyapti foydalanuvchilari. Bu bir tomondan Telegramni reklamani xot, ya'ni reklam orqali PR harakati. Gap yo'q, buni tomondan Telegram zo'r xot qildi. Endi buni deyishyapti. Faqat ekranni ustiga tiqillatib o'tirsangiz, like bosishlikni evaziga sizga pul berar ekan deyapti. Mana shu joyda bu ishni qilib yurgan odamlar
masalani asl mohiyatini bekityapti. Sizga pul bermas ekan u. Sizga coin berar ekan, coin. Keyin coinni sotib oladiganlar chiqar ekan. O'zingizga coin oldirib, o'zingizga coin sottirishyapti ekan. Coinlar joiz emasligi to'g'risida ulamolarning bir qancha fikrlari bor. Ikkitasini o'qib beray. Pokistonlik mashhur alloma iqtisod fanlari bo'yicha dunyoda sanoqli ulamolar safiga kiruvchi, ya'ni butun ulamolar hatto Hazrat Shayx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh aytadilarki, butun ulamolar iqtisodiy masalada bir fikrga kelsa, Taqi Usmoniy, Muhammad Taqi Usmoniy bir fikrni aytsa, hamma ulamolar Taqi Usmoniyni gapini olardi, derdilar. Shunaqa e'tiborli ulamo olimlar. Shu kishi aytibdilar. Innal umalat hiya fil asl wasilatun littabadul va ja'luha sil'atan qobilatan littadawul li tahqiq ar-ribh yata'aradu ma'a falsafati al-iqtisod al-islami. Pul deb nimani aytamiz deyapti? Pul. Masalan, coinlarni, bitcoinlarni pul deyishimiz kerakmi? Ha? Joiz deyatgan odamlar o'zidan o'zi buni pul bu ham joiz deyaptimi? Xo'p. Pulni falsafasi bor. Pul nima desa, pul o'zaro ayirboshlashlikda vasila bo'lish kerak. Ko'chadan non oldimmi, nonni evaziga bir narsa berishim kerak. O'sha narsani otini pul deyiladi. O'sha narsani pul deb atalishimiz uchun u tabodilga, ya'ni o'zaro ayirboshlashlikda o'rtaga vasilalikka yarash kerak. Vasila bo'lishlikka hamma sohalarda yaramasa, u pul deyilmaydi. Va ja'luha sil'atan qobilatan littadawul. O'zaro odamlar orasida aylanib turishlikda uni ya'ni boylik deb ya'ni o'sha tadovulni qabul qiladigan boylik deb e'tiborga olish kerak. Pulingizni uyga saqlab qo'yasiz, tadovulda ishlaydi u. Har qanday vaziyatda ko'chaga olib chiqib almashtira olasiz, narsa sotib ola olasiz. Pul shu. Li tahqiqir ribh. Mana shu pulni ayirboshlashlik odamlar orasida o'zaro aylantirishlikda foyda ro'yobga chiqadi. Yata'aradu ma'a falsafati al-iqtisod al-islomiy. Ha? Islomiy iqtisod falsafasi bilan birga buni ta'orus kelish kerak. Ya'ni foyda ola bilishingiz kerak, unga zid chiqmaslik kerak. Va qala al-mufti Usmoniy. Taqi Usmoniy aytadilar. Fi shari'ati al-islamiyya, islom shariatida la yujadu sababun wajihun liqabul al-bitcoin aw al-umalat al-mushfara mushaffara al-ukhra ka'umlatin. Islomiy iqtisodda, ya'ni islom shariatining nuqtai nazarida bitcoin va shunga o'xshagan coinlarni pul deb e'tiborga olishlik sabablari yo'q. Hech bitta sabab yo'q. Ya'ni hech bitta asosi yo'q. Bitcoinni pul deb e'tiborga olishlikni asosi yo'q. Islom qoidasiga ko'ra. Hop. Innahu mujarradu raqam wahima. Bu faqat xayoliy bir raqam xolos. Bitcoinlar xayoliy raqam. يتم توليده من خلال عملية رياضية معتقدة. معقدة. معلوم بر نرسك تعلق لي حركتنا نتيجة سداء بحيدا بولاد. تولاد. يتم شراؤها للمقامرة أو المضاربة. بنا سطوالش لي قمار أساسيك يوكي مزاربة أساسيك. أدا بولاد. Ya'ni siz Bitcoinni sotib olarkan siz nimadir iqtisodiy o'sish nazarda tutasizmi? Yoki qanaqadir ishlab chiqarish mo'ljallaysizmi? Yoki qanaqandir kasbni rivojlantirishlikka niyat qilasizmi? Yo'q, sotib olasiz, baland bo'lib ketsa sotaman deb sotib olasiz. Tushib ketsa sotib olaman deysiz. Tushib ketsa zarar ko'rasiz, ko'tarilib ketsa foyda ko'rasiz. Mana shu niyat bilan olasiz. Sotib oldim, kechqurun uxladim, ertalab tursam oshib ketibdi. Sotib oldim, uxladim, ertalab tursam tushib ketibdi. Boshqa harakat yo'q. Va tastakhdimu fi muomalati g'ayri mashru'atin aw g'ayri qonuniyya.
Demek bularını, bu muamelelerini şer'i emas, yani haram, gayri kanuni, kanunga zıt amal deb e'tiborga olish kerak. Umumiy xulosa shu. Ben lug'aviy tarjima qilmayapman, umumiy ma'nosini aytayapman. Xohlaganlar e'tibor qilsin. Endi qarang. Misr ulamolarining fatvosi bor. Misr ulamolari fatvolarida muftiy Shavqiy Allom degan kishi, muftiy Diyorul Misriyal Xali. Bugungi kunda Misr ulamolarining ichida muftiy e'tiboridagi odam. Bu kishi aytadiki, fi ra'yi at-tadawul fil umalatil mushaffara harom. Mening fikrimga ko'ra, muftiyning fatvo fikriga ko'ra, kriptovalyutalarni tadovul oldi-berdi qilishlik shar'iy nuqtai nazardan harom. Endi illatini aytyapti. Nima uchun halom desa, va hadza li'annahu lam tatimmu al-muwafaqatu alayhi min qabl hay'ati shar'iyya. Chunki buni qonuniy hay'at tarafidan hech bitta joyda qabul qilinmagan pul deb. Misr vizoratul xizonatul amrikiyya, markaziy bank, Amerikaning markaziy xazina vazirligi ham buni qabul qilgani yo'q. Kavosilatin maqbulatin littadawul littabadul, go'yoki bu o'rtada vasila ayirboshlashlik vositasi sifatida hech bitta joy qabul qilmadi. Hatto Amerikani o'zi ham qabul qilgani yo'q hali buni. Mithl hadhihi al-amalat tuaddi ila tashil tijarat al-bada'i al-muharraba va ghasil al-amwal. Bunga o'xshagan kriptovalyutalar asosan pullarni, qora pullarni, jinoiy yo'l bilan topilgan pullarni oqlash uchun ishlatiladi. Yoki soliq to'lashlikdan qochishlik uchun buni amalga oshirilyapti. Va hiya bi musabatil qimar. Bu xuddi qimor masobasidan, qimor mavzusidan biri hisoblanadi. Shundoq ekan do'stlar, coinlarni orqali pul topyapmiz, coinlar orqali sizlarga pul qilib beramiz degan odamlarni gapiga aldanmanglar. Aksariyati yo bilmaydi, yoki shunga o'xshagan narsalar bilan sizni pulingizni olib qimorga tikishlikka, qimorga targ'ib qilishga harakat qiladi. Qimor mavzusi ko'p ko'tarilyapti. Do'stlar, qimor qayerda bo'lsa ham harom. Dunyo qanaqangi vaziyatga aylanib ketsa ham qimor harom. Hozirgi kundagi Notcoin, hozir bu Notcoin'dan boshqa Meme coin'ga aylantirib oldimi? Meme coin'ga. Buni endi ko'chaga olib chiqib, ya'ni ijtimoiy tarmoqlarda, ya'ni internet tarmog'ida raqamli texnologiyalar orasida Bitcoin'ga muqobil buni coin qilib yasamoqchi. O'shaning uchun o'tirib olib taqa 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 qilib turganlar pulga sotaman-ku deb o'zingizni aldamang. Siz coin ishlab chiqaryapsiz, ya'ni yo'q narsani pulga aylantirishga harakat qilyapsiz. Alloh taolo pul degan narsa pul bo'ladi, birodarlar. Siz o'zingizcha pul degan narsa pul bo'lmaydi. Butun dunyoda, butun hamma joyda e'tibori bor, orqasida markaz qabul qilgan pulni pul deyiladi. Pulni o'zi qobiliyati bor, ya'ni ayirboshlashlikka vosita bo'ladi. Hamma joyda bo'lish kerak. Non ham sotib olishingiz kerak, mashina ham sotib olishingiz kerak. Hozirgi katta-katta pullarni yuvishlikda Bitcoin'dan foydalanishadi. O'zi Bitcoin'ni qo'lga tushishligining sabablari Italiya mafiyasi tomonidan qo'lga tushgan. Odam o'ldirish, odam savdosi, qurol savdolari, fohishalik, narkota, shunga o'xshagan ishlarda coinlarni ishlatishgan, Bitcoin'ni ishlatishgan. Qo'lga tushgandan keyin Italiya mafiyasini ushlashgandan keyin aytishdi, buni nima qilishimiz kerak. Endi hozir shuni rivojlantirish ketyapti, ommalashib yotibdi. Bu masala hozir ikkita odamni o'rtasida muammoli masala bo'lib qotib qoldi. Ikkita odamni o'rtasida Bitcoin, coin masalasi muammoli bo'lib qolsa, sudga murojaat qilsa, sud tizimlari bunga qanday muomala qilishimiz kerak deb qonunlar ishlab chiqarishyapti. Bu degani Bitcoinni ruxsat degani emas hali. Bitcoin, coin, notcoinlar bular shar'iy nuqtai nazardan harom. Ulamolarni aytayotgan gapi. Diniy idora fatvo bo'limi uni O'zbekiston musulmonlari uchun alohida fatvosini chiqarardi. U fatvo bo'limining ishi.
Lekin butun dünya Müslüman ulamalarının gapi şu. İllatlardan biri. Birinciden bu işlep çıkarışka alakası yok narsa. Yani takkılatıp durganingizda odamlarını ihtiyacı kerak bo'lgan su işlep çıkarmaysiz. Non yapıp vermeysiz. Go'sh eksport qilmaysiz. Fakat takkılatıp pul olasiz. Hop. İkinci illati hosil qilgan tangalaringizni, hosil qilgan pullaringizni nima qilasiz? Coin sifatida sotasiz. Yoki ushlab turasiz. Ushlab tursangiz, qimmat bo'lib ketsa sotaman deb shunga pul tikishingiz qimorda bu. Qimor aynan shunaqada. Tikaman, bir qimorga pul tikaman deyapsiz, yutsam katta pul ko'taraman deyapsiz. Yutqisangiz, kimnidir evaziga yutqizasiz. Bitcoinni spekulativ harakatga ega deyiladi. Spekulativ harakat degani kimdir boshqaradi buni. Masalan deylik Elon Musk chiqadi-da aytadi. Tesla mashinalarini Bitcoinga sotaman deydi. Bitcoin zing tip ko'tariladi. 60 ming dollar bo'ldi. Bitta dona Bitcoin 60 ming dollarga chiqdi. Keyin ertalab chiqdi-da, yo dedi, Dogecoinga sotaman, Bitcoinga sotmayman dedi. 60 mingga hamma Bitcoinga pul tikib qo'yadi. 60 minglik Bitcoin 28 ming dollarga tushdi. Bir kunda 500 trilyon dollar yo'qolib qoldi, yo'q yer yuzida. Bitta ko'tarib, bitta tushirganda. Qanch 500 milliard dollar. Yo'q, havoga uchib boshladi. Spekulativ harakat bu. Spekulativ degan haligi masalani boshqasini so'raydi, odam boshqa narsani tushunib olib amal qilib ketadigan narsa. Masalan, odamlar savol beradi-yu, sigaret cheksa tahorat sinadimi deb. Yo, tahorat sinmaydi desangiz, ana ko'rdinglarmi deb sigaret chekishlikni joiz deb ketadiganlar bor. Yo, sigaret chekishning joiz demadi, tahorat sindirmaydi dedi. Tahoratni sindirmaydi deyishligi sigaret cheksa bo'laveradi degani emas. Mana shu masalani sizlarga o'rganib aytaman deganidim. Coinlar masalasiga aralashmang. Qachon joiz bo'lishi mumkin? Butun dunyo qabul qilsa. Butun dunyo qabul qilsa, musulmonlar ham, boshqa g'ayri dinlar ham bu masalaga o'zaro kelishuv imzo cheksa, coinlar tashqarida, masalan, raqamli to'lovlarga o'tib ketsa, hamma yo'q, 100% ko'chaga chiqib kartoshka olsangiz ham Bitcoin bilan ola oladigan darajaga yetsangiz, unda keyin fatvo beradi ulamolar. O'shaning uchun aytgan. Tagayyaratul ahkam bitagayyuril azmina degan. Hukmlar, fatvolar zamon yoki makon o'zgarishi bilan o'zgaradi. O'zgarishi mumkin. Bu fatvolarni boshqatdan yana ko'rishi mumkin ulamolar. Qachon? Bu narsalarni hammasi o'rniga qo'yganda. Hozirgi kunda bu o'g'irlikka, birovlarning pulini o'zlashtirish, o'g'irlikdan, qimordan topilgan pullarni oqlash uchun ishlatishyapti. Jinoiy to'dalarni qo'lidagi pul yuvish vositasiga aylanib qolgan Bitcoin. Bu coinlardan uzoqroq turinglar do'stlar. Xo'p, ba'zilar aytibdi, Shuhrat Musayev domlalar unaqa debdi, bunaqa debdi deyapti, nima deysiz deyapti. Shuhrat Musayev yomon bola emas. To'g'ri gapni tushuntirsangiz tushunadigan bola. Shuhrat Musayev u anu Mahmudga o'xshagan, o'sha ahli bid'at o'zidan domla yasab olgan, musulmonlarni boshini aylantirib yurgan odamlarning gapiga raddiya qilaman deb ommalashtirib yuboribdi gapni. Keyin undan keyin chiqib gapiribdi, men o'zi ataylab qattiq gapirdim aslida. Dini idora bor, fatvoni u beradi deyapti. Hozir dini idora bo'lsa fatvo chiqarsa, Shuhrat Musayib buni qabul qiladigan bola. Nima ish qiladi, qanaqa ish qiladi, kim nima ish qilishdan qat'iy nazar, qonunga zid bo'ladigan bo'lsa, u qonunga zid. Nomini nima deb o'zgartirib olishingizdan qat'iy nazar, qilayotgan ishingiz harom bo'lsa, harom u. Farqi yo'q, harom. Zinoni muhabbat deb nomlab olishsa, porani hadiya deb nomlab olishsa, jahannamni oti o'zgargani yo'q. U jahannam turaveradi. O'shaning uchun nomi o'zgarsa, shirin bo'lib qolar ekan deb kirib ketib qolmang. Bitcoin coinlarni Shuhrat Musayev savol beryapti. Xo'p, mana 22 ming dollarlik menda coin bor deyapti. Bitcoin, ya'ni kriptovalyuta bor, xo'p.
shuni kutyapman, qimmat bo'lsa sotaman, nimasi harom deyapti. Ana shu qimmat bo'lsa sotaman deb noma'lum bir narsani kutib shunga pul tikishlik harom, chunki qimor bu. Chunki siz sotib olar ekansiz, ko'tarilib ketganda kimdir o'sha qimmat narxga olganligi uchun ziyon ko'radi. Uni ziyonini evaziga siz foyda ko'rasiz. Tushib ketganda kimdir foyda ko'radi, ko'tarilganda olib qo'ygan ziyon ko'radi. Mana shu narsalar qimor, do'stlar. Shuning uchun yoshlarimiz tuzukroq ish bilan shug'ullaninglar, shu layk qilib oson yo'l bilan pul topaman deb umringlarni o'tkazyapsizlar. Shar'iy tomonlari bor buni, ya'ni qonuniy tomonlari bor, o'rganinglar. Tiqillasam pul berar ekan, sizga pul bermas ekan, coin ishlab chiqarar ekansiz, sizni coiningizni pulga sotib olar ekan. Endi bu yog'ida boshlanadi spekulyativ harakatlar. Telegram asoschilari o'zlarini yangi coinlarini yaratishyapti. Not coin, pul emas degan coinlarni yaratishyapti. Shunga xizmat qilyapsiz. Oson yo'l bilan hozir 60 million, 50 million odamni yig'ib oldi o'zini atrofiga. Reklama yo'q, hech narsa yo'q, yig'ib oldi. Endi bo'ldi, coinlar paydo bo'ldimi? Ha, endi bularni sotilishligi evaziga buni tashkil qilgan odamlar katta pulni o'zlashtirishadi. Naqd pullarni o'zlashtirishadi. Siz coinlarda raqamli pulni ko'tarib yurasiz. Hech joyda ishlatolmasdan. Qisqaroq shu do'stlar, shuni sizlarga yetkazay dedim. Savollaringlar bormi mavzuga aloqador? Falastin haqida gapiring, gapiring deb yotishibdi. Falastin haqida bizdan ko'p gapirgan odam bo'lmasa kerak. Falastin haqida men gapirish bilan fath bo'lganda edi, 24 soat gapirardim. Salom berganlarga va alaykum assalom va rahmatullohi va barakotuh. Xo'p, Falastin haqida bo'pti sizlarga tashhir o'qib beraman. Xo'p desanglar. Nima deysizlar? Qudus. Xo'p, bir savol beryapti. Trend OSS degan. Coin pulga aylangan zahoti sotib olsa-chi ustoz deyaptilar. Endi mana shunga o'xshagan narsalarda coin olib qo'ygansiz, uni nima qilamiz? Olib qo'yganmiz-ku desa, olgan narxingizda sotib oling. Ya'ni sarmoyangizni o'zi topgan foydangiz halol bo'lmaydi. Masalan, 10 so'mga coin sotib olgansiz, bilmagansiz, turibdi, sarmoya bo'lib turibdi sizda. 10 so'mga sotib oling. Bo'ldi. Olgan joyingizga sotib olsangiz ham mayli, boshqa joyga sotib olsangiz ham mayli. Chunki buni musulmon bo'lmagan odamlar halol harom masalasiga e'tibor yo'q, bo'laveradi. Topgan foydangiz joiz emas deydi ulamolar hozirgi kunda. Yo olib qo'ydim deng. Olib qo'ygan joyingizda turgan bo'lsa, unda uni sarmoyasi ko'payishini kutmang. Mabodo ruxsat bo'lishligi, qonuniy asosda butun dunyo uni qabul qilishligini kutaman desiz, kutingdi. Lekin uni hozirgi kunda savdo aylanmasi, tijoriy qimor aylanmasiga qo'shmang uni. O'zingizga zarar bo'ladi. Xo'p. She'r o'qib beraman do'stlar. Yaxshilab e'tibor beringlar. Qudus. Ey samoviy dillarning dunyodagi beshigi. Ey merojga ochilgan samolarning eshigi. Ayni Masjidul Aqso, ayni tavhid qubbasi. Sahobai ikromning namozda ilk qiblasi. Ey javhari muborak ulug' Masjidul Aqso, orqalarda insonlik senga ibrat laboqsa. Sen boshingdan o'tkazding necha qonli janglarni, hatto yig'latar edi u vahshat xarsanglarni. Bugun yana sahnada payg'ambar qotillari, gudaklarni o'ldirgan jinoyatning tillari. Bugun yana g'azoda onalar qon yig'lagan. Bu ochiq qatliomdan butun dunyo ko'z yumgan. Bugun cho'qqiga chiqdi zulmning ziyodasi, yana taxtada shular sionist piyodasi.
Sen nabilardan Yusuf, Allah'ın erkeleri, senge zulüm kılgeller, Yusuf'nin akeleri. Yana at salgan mudam salçinin asılları, medeniyet nikabli zalimnin nesilleri. Ey bir yarım milyardlik dünya musulmanları, yüz kızartırmadı mı şunca mazlum kolları? Zalimge karşı turup tüpürsek hem yeterdi. Salahıdın halimiz kürse alem yeterdi. Ey neftnin kralları, saray hanedalları, şu kadar hem arzan mı refahnin kurbanları? Kim saçtı üstünüzge ölükler tuprağını? Ya üzüp koydunuz mu Kudüs'le din bağını? Hattab oğlu Umar'ı adaletini severdi. Hattab oğlu Umar'ı adaletini severdi. Sizni bu halde kursa saraylarga kumardı. Ey mahşerge işongen dünya musulmanları, gözünü aç, tik turgin, ey iman oğlanları. Vahiy uçun tellegen Rabbana'nın halkımız, nahat kıyamet kadar devam eter uykumuz. Ümmet ümmet bulalsa, bir safta tik turarsa, hiç garip bular mıdır? Öktem Mescid-ül Aksa. Ey semavi dillerinin dünyadaki beşigi, neme deseler desin, sensen necat eşigi. Bu Çingiz Numan degen Türk şairin şiiri, Özbekçe'ye tercüme kıyamadım. Allah Teala necat versin. Kudüs'te bu maceralar tügese, bütün dünyada tinçlik boladı. Kudüs'teki bu zulüm çokkıya çıkkanda bütün dünyada zulüm çokkıya çıkardı bu adamlar. Allah Teala necat versin. Yaş balalar, ayollar, kekseler, şehit bulu yaptı ucaydı. Allah Teala necat versin. Zalimlerge özü kifaya kılsın. Peygamber aleyhissalatu vesselam Mekke'de uzatki iman keltirgen zayıf musulmanlarını himaye kılalmagenleri de sabır kılınlar hey Ali Yasir, sabır kılınlar hey Ali Yasir dediler. Yani hakta sabır kılıçlik ne? Timsali ular bu adamlar. Hakta sabır kılıç şuna kabul et. Bir karış tuprağını bir işten köre canı mahkaya kaldı iş yaptı. Müstakillik için hareket şuna kabul et. Vatanlık himayesi şuna kabul et. Biz nimet içimizde bizni çekaralarımızdaki askerlerimiz, vatanını himoya qilish uchun canını tikib turibdi, biz bemalol mazza qilib yashayapmiz-da. Lekin bu Kudusni, Rafahni, holatini ko'rgan odamlar o'zini ne'mat ichida ekanligini his qilish kerak. Alloh taolo ham barchamizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Xo'p, qanaqa qilib biz bunaqangi zayıf holatga tushib qoldik desa ko'p sabablari ko'p. Shulardan bittasini avvalam aytdim. Biz o'zimizga o'zimiz zulm qilyapmiz. O'zimizda ko'p xato bor, birodarlar. Oddiy bitta qimordan voz kecha olmayapmiz. Qimorning nojoizligini aytsak, bizga tuhmatlar tarqatishyapti. Shu gapni qabul qilishi o'rniga, abror gap emas-ki u. Shuni qabul qilishi o'rniga bizni yuzimizga sapchishyapti. Madinadagi munofiqlarni ko'p belgilari bor edi. Payg'ambar alayhissalotu vasallam bir hadisda 3 ta, ikkinchisida 4 ta sifatini aytganlar. 4-chi sifat agar husumatlashsa fujurga o'tadi dedilar. Bu nima degani desa, agar bir munofiqqa mana bu ish noto'g'ri desangiz, o'zingchi deydi. Yo, o'zingchi deydi. Ey, men bir ish xatoni qilayotgan bo'lsam, mabodo senga bu iş hata desem, meni hata qilayotganligim seni hata qilishingga yo'l ochib bermaydi. Senga aytilyapti u, senga aytilyapti.
Men toppa doğru man bütün dünyada ikide yelkemde feriştesi var adam ben demeyek men ki senge. Senge kurgen bilgenin mi notorlu gün ait yapma. Bunu kabul kılsay, ıslah bolemiz. Sen ıslah bulsan, ben ıslah bulsam, dünya ıslah boladı. Hammamız ıslah bolemiz. Hammamız ıslah bolgenimizden ki zaten zulümge yol kalmaydı. Zaten zulümge yol kalmaydı. Notcoin hakkındaki sizler gibi bir gün vaden bu içe malumatlarını yitkazdım. Şu meseleni açıp koyaydı genedim. Bana eğitim verdim dostlar. Hop. Koydum telefonumu. Bir yakı koyup ben. Savallar. Var mı ne kılaydık? Savallı cevaplar kılaydık mı? Instagram'da tez otip yeterken de. Hop. Kanada bulalım. Otta camiye gidiyipken bu ise doktaylar. Damla uylanmak için ben kız tapılmaya yaptı dediler. Durmuş ki çıkmak için bugün kızla yem köp. Bunlar ki er tapılmaya yaptı. Sabır kılın inşallah. O zizge münasibi roba robalar. Uylanmakçı bugün adam kız kıdırış bilenmez, uzunu ıslah bilen avara bulsun. Kız çıkardı ki yine ayağın tekide. Ebu Hanife Rahimahullah'ını tuğuluşları doğrusu da acayip hadise var. Babaları, Hazreti Ali radıyallahu anh'dan dua agerler. Ebu Hanife Rahimahullah'ın babaları, Mirza ben mi degen adam bugün, Hazreti Ali'den dua agen. Uşa sümelek, halise degen bir tağımı abargen de Navroz günü de. Bu ne degenler Hazreti Ali radıyallahu anh? Uşa etken ki, hadihi hiye Navroz degen. Bu Navroz tağımı degen. Kiin fasna'u külle yevmin feyroz degenler Hazreti Ali. Her günü ilerini bayram kılıyorlar degenler. Fakat bir günü bayram kılış şartmaz. Degen bana o da. Hani şu adam, yolda ketiyatken de deydi, şu iman keltirgen Müslüman bugün, bir bağını alması suda arıqda akıp yap kaptı. Alıp bir çileptı de çilegendenken tohta depti. Bunu egesten soramadım ki ben. Bunu egesten soramadım ki. Dip, su yakala bağını tapıp, bağını egesini tapıp, şu almanı ben soramayı çilep yap koydum. Şimdi razı bulayım dese, ya razı mesmen dedi. Neme kısam razı bulasız dese. Beni bir kızım var. Kızımı közü kur. Kulağı kar. Ayağı şal. Şu oturup da üyde. Şunu nikahınge asen. Razı bulamam dedi. Ne gene her an bugüne gel. Neme kısam buladı. Şu bitti almanın çilep koy geldim ki şunu musibet geldi mi başım geldi. Bar bravo hakkı, insan hakkı. Allah uzun ortasındaki, bende bilen ortasındaki işlerini keçirip varışı mümkün de, bende bilen bende ortasındaki işlerge aralaşmaydı. Uşanın için bir Müslümanlı tuhmat kılı yetkerler, ahiretki imanı yok adamlarlar. Hop. Mecbur oldu, boptu dedi, alamam dedi. Nikah buldu, hemen arsa buldu. Çimildik günü de kirse bir güzel kız oturdu. Oto güzel. Korkup çıkıp gitti. Yo, menge aytilgen kız dedi, gözü kör, kulağı kar, ayağı şal, bol iş kere gidi. Bu kız başka kız şekilde. Yo, şu kız değişti. İşte. Neme ki buna kadar dediyiz dese, yeni kızımın gözünü körlüğü haramge nazar salma gen. Kulağını karlüğü gıybet işitme gen. Sakavlüğü haram gap yapırma gen. Ayağını şallığı köçeden hatlap, aslana hatlap köçeye çıkmagen, yok ki namahramlarga tamam yürmegen ayağı. Ben şu kızım mı, sizge okşagen, halalını istep yürgen adamlar, yiğitini kıdırıp yürgen edin, uşan için sizge verdim dedi. Bu bar hadise bu. Bunu bizde tarih siret kitaplarımız yazadı. Bana akıbı Ebu Hanife'de bar bu.
demoqchi bo'lganim, siz o'sha yaxshi ayolni, yaxshi qizni xohlayotgan bo'lsangiz, taqvoyingizga e'tibor beringda. Taqvoyingizga e'tibor beringda, ha? Alloh bilan o'rtangizni isloq qilingda, bandalar o'rtasidagi haqlaringizni joyiga qo'yingda. Alloh taolosi sizga ro'baro qiladi. Yaxshisini ro'baro qilsa ne'mat, yomonini ro'baro qilsa u sizga nisbatan dars bo'ladi. Kimdir hayotingizga kirib keladi, ne'mat bo'lib, kimdir hayotingizdan chiqib ketadi, dars bo'lib. Agar siz o'zingiz bilan Alloh o'rtasini isloq qilib olgan bo'lsangiz, lekin siz o'zingiz haromdan hazar qilmasangiz, birovni haqqidan hazar qilmasangiz, unda sizni boshingizga bir imtihon keladigan bo'lsa, balki bu sizga jazodir. Balki bu sizga ko'zingizni ochishlik uchun katta bir ibratdir. Uni endi hayot ko'rsatadi. Shuning uchun muhimi qayerdan boshlash kerak? O'zimizdan boshlash kerak. Odamlar hukumat haqida gapiraveradi-da, hukumatda ham sizga menga o'xshagan odamlar o'tiribdi. Sizni meni qavmimdan bo'lgan, meni ya'ni jinsimdan bo'lgan, meni terimdan bo'lgan odam o'tiribdi. Shunaqalar o'tiribdi u yerda. Biz isloh bo'lar ekanmiz, ular ham isloh bo'lishga majbur bo'ladi. Biz buzilsak, biz noto'g'ri yo'lga yursak, unda bo'lmaydi. Hajjoj zolimni zulmini hech kim oqlamaydi-da. Lekin hajjoj zolim onasiga shu gapni gapirgan. Ona degan bu odamlar degan bu odamlar. Allohga itoat qilmay qo'ydi, halol haromni farqiga bormay qo'ydi. Men shularga jazoman degan. O'zini oqlashga harakat qilganda bu gapi bilan biz zolim hajjojni oqlamaymiz. Lekin shunaqa bo'lmasligi kerak. Shunaqa povod berib qo'ymasligimiz kerak zolimlarga. O'zingchi deganda Falastinni qahramon yigitini singari turib berishimiz kerak. Yo, men joyidaman deyishimiz kerak. O'rnimdaman deyishimiz kerak. Yana bitta sher kelib qoldi shu joyiga. Bu yerda qarab turinglar. Internet bir yo'qolib qoladi mana bunda. Qayerda turishimiz to'g'risida ajoyib bir she'r bor. Biz qayerda turishimiz kerak? Sabot. Ko'zlarimdan oqqan yosh daryolarni to'ldirar. Ayriliq chuqur yara asta sekin o'ldirar. Dushman bilan yuzma-yuz jangohdagi loydaman. Izlab kelsang sen meni tashlab ketgan joydaman. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.